O'qishim nima bo'pti? Ya kirolmabsan. E kontraktga ham ilinmabsan, bodring kalla. Ko'rdingmi o'g'lingni ahvolini? Yana bechora bolam bir yil tayinlanadimi? Endi nima qilamiz? E, man mashinani ol. Kira qilib kelgin. Xo'p. E, uylamasan ham. E, Voy, будущий doktor o'g'lim o'zimmi? Nima bo'pti imtihon javoblari? O'g'ling tashmiga kirolmabdi. Tabriklayman. Rahmat. Sampigachi? E, sampiga ham kirolmabdi. Ani farmatsevtika Samarqand, Buxorolarni ham belgilagandi-yu, nima bo'pti o'sha? Kirolmabdi. O'g'limiz endi o'qimaydimi? Nimaga o'qimaydi? O'qiydi. Bironta shtab degan universitet ochilsa. Unaqa xususiy o'qish yo'q-u. A shunaqa xususiy ham ochilib qolar. E, o'g'ilcha, man Matizni kalti. Kira qilib kelaymi? Yo'q, sotib kel, kontrakt to'laymiz.